Hozirgi jalab bolalar не только internetdagi rasmdagi шашка ni, ani qizni yechintirish uchun ham hech narsa qilmayapti kerak bo'lsa. Qiz ham tayyor, bola ham tayyor, nima qilamiz? Zerikib ketgan jalab ikkalasi bir-biridan. Ha, Kama Sutrani qildik, mana bu 69 ni qildik. Bo'ldik. Dugonam bilan ikkalamizni ham itardingizmi? Ha, mana itardim. Uni ham qildim. Zerikib ketgan. Заебал, уже. Фантастический, biz yoshligimizdagi фантастический hayot bu narsalar. Biz telefonda gaplashish uchun, Andijonga telefon qilish uchun ani ATSda kabinkalarning ichidan telefon qilardik-da. Hozirgilar sevgan yigitiga bu buyog'ida kamerani qo'ygan, shundan ko'rsatib, ani qiz yoqda o'zinikini ko'rsa, bu bola o'zinikini qilgan виртуальный seks, bola ham o'rtada jalab hani sperma bor kelib виртуальный tug'ilib qolgan, u ham bir долбоёб. И, блядь.